Uxti, ertalab bo'lib ketibdi-ku. Men bu uxlab yotibman. Tezroq borib ishlarimni ko'rishim kerak, nima ish qilishim kerak edi. Uyimni qayta buzib qurishim kerak edi. Yo'q, unaqa ish qilmayman. Bugun yakshanba emas-ku. Stop. Quyosh dahchi chiqibdi, charaqlab o'zi ham. Bo'tda, bu yerga musturni kim tashab ketdi? Bu yer musturxona emas-ku. Katta xolasini uyini oldimi bu yer? Nimaga bu yerga mustur tashab ketadi? Qaysi ahmoqni qilgan ishi bu? Oho, juda ham ko'p musturlar. Hidi esa battar badbo'y. Yaxshi tozalik raisini oldiga borib aytib berib kelaman. Qishloq nazoratchisi qayerda yashardi? Uyida yashaydi ekan ishni. Uyi esa qo'shnisining uyini oldi albatta. Voy, bratan, qaravoring, kechirasiz, eshigingizni buzib yubordim. Voy, nima qilding? Kechiring, men uyimni oldidan musturlar to'lib ketibdi. O'shani nazorat qilsangiz bo'lmaydimi? Men senga nazoratchi edim. Nima unda? Aytgancha nazoratchi mana. Bo'pti, hozir borib ko'raman. Davay, yur, qayerda? Yuring. Uyimni oldi boru, o'shani oldida. Qaraysiga uyingni oldida bo'ladi. Hozir boraman deb qo'yavering. Bo'pti, hozir boraman. Yaxshi, tezroq bratan kelsalar zo'r ish bo'lardi, lekin uylariga nimadir uchun kirib ketdilar, bilmayman, balki tozalash uchun nimadir asbob-uskun olib kelar, yordam berar, balki tozalashga, lekin menimcha tozalashga yordam bermasa kerak. O'zim tozalab qo'yaman, chunki katta ehtimollar ila bratan, men bilmayman, men ko'rmagandim, meni hududimga kirmaydi deydi, o'shaning uchun tinchgina o'zim tozalab qo'yaverayin. Xo'p, bu yerda qanaqadir g'ayrioddiy blok bor ekan, ya'ni kimdir mana blokni teshib ketganmi, sichqon yashaydim bu yerda. Menimcha rostdan ham sichqon borga o'xshayapti. Mayli, e'tibor bermayman. Shunchaki to'g'rilab qo'yishim kerak, lekin mayli, hozir bu narsalarni inventardan olib qo'yamiz. Mana bu yerda rostdan ham qaranglar, sichqon yashaydim, ko'rkalamchi yashaydim, nima bunaqa o'yib tashagan. Mayli, hozir pol ekinlarimni yig'ishtirayin, keyin u yerni ham to'g'rilab yuboraman. Chunki soliq to'lash kerak. Soliq to'lamasam yashab bo'lmaydi. Soliq bu hayot, soliq sistema. Sendan sandan qolmaydi, chunki sen to'laysan-ku, sandan qanday qolishi mumkin? Xo'p, birinchi emas, kartoshkalar ikkinchi yig'ishtiryapman, chunki birinchi yig'ishtirgan paytim u birinchi payt edi, hozir ikkinchi payt. Ya'ni ingliz tilida bilasizlar, 7 milliardta zamon turi bor. O'sha zamon turlariga o'xshaydi men porz ekinlarim. 7 milliardinchi qatordagi ekinim bu sabzi bo'ladi. Chunki sabzini oxirida ekyapman, ko'ryapsizlarmi? Lekin oxirgi son 7 milliard emas. Dunyodagi eng katta son, adashmasam, adashdim, bilmayman nimaligini. Bilsanglar kommentariy yozib qoldiringlar. Menimcha nonelion bo'lsa kerak, 60 tami noli bor yoki u emasmikan, bilmayman. Xullas, bilganlar kommentariy sizlar uchun oppa ochiq turibdi. 4 tomonning qibla deydi, bir tomonlaring kommentariy yozsanglar bo'ladi. Ketmonni joyiga qo'yamiz, lekin ana ko'chadagi yo'lni to'g'rilab yuborish kerak, chunki rasvov o'yilib qolgan, sichqon uyganmi, boshqa narsa uygan bilmayman, lekin mana shu yerda o'yilish sodir bo'lgan. Oho, men uyimda tayda ham o'yilish bor ekan. Mayli, hozir birinchi mana bu blokni bu yerga qo'yib qo'yayin, chunki bu sinib qolgan blok g'alati turibdi. Qaranglar, qanday o'yilgan, buni tosh teshar o'yib ketgan bilmayman, lekin bu tosh emas, shag'al teshar o'yib ketibdi demak. Xo'p, tosh olaman, nima bu yerdan nimaga qozdim bu yerda? Bekor qozibman ekan, qaytarib joyiga qo'yaylik. Hozir borib mana bu yerdan olib kelaman blokni, ya'ni qishloqni boshida baribir hech kim bu tomondagi shag'allarga e'tibor bermaydi. O'shaning uchun mana shu yerda ikkitasini bildirmasdan shuni olib ketaman. Olib borib joyiga qo'yib qo'ysam bo'ladimi? Bloklar qo'yib qo'yma. Ko'za ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim. Men ham ko'rmadim. Bo'ldi, olib borib joyiga shuni qo'yib qo'ymay hech kim bilmaydi. Ko'rgan yo'qda hech kim. Bu yerda nimaga bunday qilib o'rab qo'yishibdi ekan? Demak, qanday qurilish boshlanadi bu yerda? Qishlog'imiz rivojlanish cho'qqisiga kelyapti. Cho'qqidan tushib ketmasa bo'lgani, biror joyi biror nima bo'lib qoladi, tushib ketsa agar. Xo'p, kecha menga Jalolmer bir ish buyurgandi, endi esimga tushyapti. Bugun qilgandi, lekin bugun qilmagandim. Endi bugun qilishim kerak. Ya'ni daraxt kerak degandi, o'rmondan daraxt topib berishim kerak Jalolmerga. Lekin qancha daraxt topib kelishdi bilmayman. Quroldan olib borayinchi, qanaydir nimadirga duch kelib qolsam, quroldan foydalanib kelaman birato'la, chunki bilasizlarmi nimaga? Bilmaysizlar nimaga? Chunki o'zim ham bilmayman. Sizlardan so'ramoqchi edim, bilmayman dedinglar-ku. Voy, nima dedim? Bilmayman dedilaring-ku demoqchi edim. Tilim sepib chiqib ketyapti. O'shani ustaga ko'rsatishim kerak. Avtoservis bizning qishlog'imizda yo'q. Odam servis bo'lganda edi ko'rsatardim. Avtoservis ko'rsatilmaydi-yu. Nahotki odam o'zini avtoservisda ko'rsatsa, undan ko'ra maishiy texnologiyalarni ishlab chiqarish bo'yicha, kompyuter tizimlarini to'g'irlashga doir masalalarni yechish bo'yicha hokimiyat binosi tagida joylashgan futbol stadioniga borsammikin, nima deganimni sizlar tushunmadinglar, o'zim ham tushunganim yo'q, chunki bu gapni o'zim hozir o'ylab topdim. Ma'nosini esa bilmayman, keyinchalik o'ylab ko'rishim mumkin. Hozir Jalolmer buyurgan ishni qilishim kerak, ya'ni
daraxtlarni olib borishim kerak. Mana uni shu yerga qo'yib qo'yayin. Kalamush keladi, uyimni oldini qaraydi. Uyim qani deydi. Uyimni ko'chirishibdi-yu, mayli shaxtan oldiga borib yashayman. Shu yerga kelib karas konchilik bilan shug'ullanaman deydi. Kelib mana yoqqa keladi, qaraydi. Uyini faqat ko'rinishi bor, uyda o'zi yo'q. Voy, men uysiz qoldim, endi men bo'lmayman deydi. Keyin bitta kalamush chiqadi-da, uy olish uchun ishlash kerak bo'lmish deydi. Keyin shu bilan ikkita kalamush bir-biri bilan urushib ketadi. Keyin oktagon liga bo'ladi. Men kelib referilik qilaman. Xullas shunaqa bo'lib ketadi. U yog'i endi fantastika bo'lib ketdi. Mayli, biz esa Coca-Cola qilamiz. Hozir borib janob merga daraxtlarni berayin, lekin men bitta narsa o'ylantiryapti. Balki uni kalamush teshib qo'ymagandir. Ichida qandaydir boshqa narsa bordir, balki odam teshgandir. Odam uy qurgan bo'lsa, shunaqa kichkina teshikdan qanday kiradi odam? Lekin rostini aytsam juda ham qiziqib ketyapman. Kirib ko'rish kerak, lekin mayli, hozir janob merga daraxtlarni olib borib berayin. Soliqlarni birato'la ertangi soliqqa qo'shib to'lasam ham janob mer menga tegmaydi, chunki bizda bir haftada bir marta to'lasa ham bo'ladi. 7 kunlikni bir qilib turib. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum. Ha, jo'q, nima gap? Mana aytgan daraxtlaringiz. Ha, bo'pti. Aytgancha meni uyimning yonida mana bunaqa musorlar paydo bo'lgan ekan. Kim tashlab ketibdi? Bilmadim, o'shani sizdan so'ramoqchi edim. Ha, bilmadim, men tashlaganim yo'q. Siz tashlamagansiz, bilib turibman, shuni kim tashlaganini aniqlash kerak. Aniqla. Aniqlayman, mayli, lekin uyimning oldida qanaqa teshik bor ekan, qanaydir. Qazib ko'rchi nima bor ekan ichida? To'g'ri aytasiz, qazib ko'rish kerak, lekin rostdan ham. Lekin hech narsa chiqmasa-chi? Yo, narsa chiqish kerak, lekin ichini shuni ochsa, pul chiqsa-ya, tasavvur qilinglar. Bu qanaqadir aksiyadagi teshik bo'lsa, siz bizni teshigimizdan foydalanganingiz uchun siz $1 milliard yutib oldingiz desa-ya, yo'q, unaqangi narsa bo'lmasa kerak. Unaqa aksiya, omad shou bo'lsa-ya, siz omad shouga qatnashish uchun teshikni yo'qotdingiz va siz endi bizning ishtirokchimiz desa, yo'q, g'alati fikrlar kallamga kelyapti. Bunaqa fikrlar bilmayman qayerdan kallamga keltiryapman. Mayli, hozir mana shu yerni to'liq ochib yuborsam, lekin mana bu yerda ham qaranglar, teshiklar bor ekan. Bu yerlarni to'liq qazib tashlasam, lekin rasvos chiqib qoladi. Mayli, lekin rasvos chiqsa ham nayloj. G'alati ekanda, rostdan ham. Kim teshib ketgan bilmadim. Kim teshgan bo'lsa ham yomon teshib ketibdi. Hozir bu yerdan zina chaqib turib tushish kerak. Keyin zina chaqib tushmasam, yo'l topolmay qolishi mumkin. Mana bu tomonlarda ham nimadir bo'lib qolishi mumkin. To'liq ochish kerak. Lekin teshik yo'qoldi, ko'rdinglarmi? Bu yoqqacha dakansi yenib ketmagan ekan teshik. Stop, bu yerda qanaydir qora blok bor ekan, bilmayman, qandaydir qora blok qo'yib ketishgan. Shu tomondan chiqa olamanmi? Chiqsam bo'lar ekan. Lekin bu qanday qora blok? Sandiqmi? O'tda. Qandaydir sandiqqa o'xshayapti shekilli. Qandaydir xat bor ekan, daftar. Kimdir uyga vazifa qilmaslik uchun daftarni sherga yashirib ketganmi deyman-a. Maktab tugadi-ku, nima kerak edi yashirib. Lekin ichida nima bor ekan, juda ham qiziqyapman ichida nima borligiga. Voy, tushib ketdi-yu. Obbo, nima shunaqa? Hamma narsa meni asabimni buzayveradi. Bu tomondan chiqsam, asabim buzilib ketyapti. Mayli, nichivo. Asab buzilishi odatiy hol, lekin meni asabim doim buziladi-ku. Mayli. Hozir bitta narsa qilishim kerak, ya'ni nima edi? Hozir eslab olayim. Tapor kerak, chunki u yog'ochdan yasalgan ekan. Sandiqmi, nimadir shunga o'xshaydigan narsa, lekin sandiqqa ham unchalik o'xshamayapti. Mayli, nima bo'lsa ham buni mana sindirsam bo'ladi. Ichida musurlar, o'rgimchak to'rlari, o'rgimchaklar o'ziga shaxsiy uy qurib olgan ekan. Dacha qilganmi bilmayman, dam olish joyi qurib olganmi, lekin nimadir qurib olgan ekan, qarochi. Bu tomoniga endi yer bloklarini qo'yib tashlayman. Xo'p, mana bu yerda mana bu yerda shag'al tushib ketgandi yerga. Shag'alni olib ketish kerak bu yoqdan. Agar shag'alni bu yoqqa qoldirib ketsam, ustiga keyin oddiy blok qo'yishga to'g'ri keladi. Oddiy blok qo'ysam, g'alati bo'lib qoladi. Xo'p, shag'allarni qaytarib qo'yib chiqaman joyiga. Ish qilib birortasidan bermagan ekan hech narsa, bo'ldi. Chamadon ekan bu, nima edi, sandiq desam. Qanday chamadon? Eski chamadon ekan. Mayli, bu narsalarni qaytarib joyiga solib qo'yaman, daftar kerak, joyiga musor solib qo'yaman, mayli. Ochilmayapti-ku, yopishib qolgan, kilelab tashlaganmi? Qishloq xazinasini yashirilgan joyini top. Bu buyruqmi, prikazmi? Buyruq shekilli. Mayli, harakat qilamiz topishga. Bratan, meni ko'rib turgan bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. O'sha xatni yozgan bratan. Lekin sizni tanimadim, kim bo'lsangiz, o'zingizni yozib qo'ymayapsiz ismingizni. Obunachilarimga tanitib ketardim sizni birato'la. Xazina qayerda ekan? Janob merdan so'rash kerak. Janob mer hamma narsani biladi, chunki qishloq paydo bo'lgandan beri janob mer bor. Qishloq yo'qolgandan keyin yo'qoladimi yo'qmi bilmayman, lekin qishloq yo'qolsa boshqa qishloqqa borib qolar, qo'y. Janob mer, ana aytdim-ku teshik bor deb. O'sha teshikdan bitta xat chiqdi. Qanday xat bu? Ochib ko'ring-chi. Hozir o'zing ochib ber.
ochmayman mayli. Ichida bor narsani aytaman. Qishloq xazinasini top deb yozilgan ekan. Qayerda topasan? Bilmadim, o'shanisidan so'ramoqchi edim. Ha, izlab ko'rchi. Bo'pti. Men bitta joy bilaman. Agar o'sha joyda bo'lmasa, boshqa joyda yo'q. Qaysi joy? Sizni uyingizdagi. Nimaga bu fikrga kelding? Chunki eng eski uy sizni uyingiz bo'ldi. Shu janob mer uyini tagidan tochni xazina chiqadi. Chunki qishloq borib bo'lgandan beri janob mer ham bor, uyi ham bor. Bilasizlar, men sizlarga aytgandim avval ham. Buni olib borib uzoqroqqa tashlab kelish kerak. Kerak emas narsa. Musurlarni qishloqning atrofiga yig'maslik kerak. Mana kerak emas. Chamadan pakka kerak bo'lib qoladi. Chunki ichiga hujjatlarimni solib turib, o'rmonga olib borsam, qanaqa o'rmonga, shaharga olib borsam bo'ladi. O'rmonga ham olib borsam bo'ladi, atak. O'rmonga lekin qanday hujjat olib borishim mumkin? Qushlarni atrof muhitni rasvo qilgani haqidagi qonun buzilishlarini tartibga soluvchi hujjatlarni olib boraymi? Yo'q, unaqa hujjatlar yo'q. Qayerga olib boraman? Shaharga atak boshqa hujjatlarimni olib borsam bo'ladi. Yashash hujjatlarim yoki soliq hujjatlarimni olib borsam bo'ladi. Soliq to'lash uchun. Mayli, hozir janob merni uyini tagida ish olib boraman. Xazinani topsam, qishloq xazinasiga qo'shamiz. Qishloq keyin barcha qurilish mollariga, qurilish joylariga kerakli pul bo'ladi. Janob mer uyingizni tagini qazmoqchiman. Bo'pti. Agar xazina chiqmasa, men sen qaziyman. Qanday qaziysiz? Bilmadim. Xullas, adamingni beraman. Bo'pti, xazina chiqsa-chi? Chiqsa, xazinani 4dan 1 qismini senga beramiz. Nimaga? Men topsam 4dan 1ni menga berasizmi? Endi u davlat mulkida. Ha, to'g'ri. Men topsam ham davlat mulki, shundaymi? Ha, chunki sen davlat ichidan topayapsan. To'g'ri. Bizda qonunlar zo'r lekin. Mana bu yer buzilgan ekan, janob mer. Ha, buzilgan bilaman. O'sha uchun meni uyimni tagida degan qarorga keldik o'zing ham. Ha, to'g'ri. Bu yerda sandiq bor ekan. Ichida nima bor ekan? Ichida oltin bor ekan, nima bor ekan debman. Ha, oltin bor ekan. Olib chiqishni bu yoqqa ko'ramiz hozir. Hozir oltin qilich, oltin idishlar, hammasi oltindan. Yo'q, biz boyib ketdik. Ya'ni men boyib ketdim. Ya'ni sen boyib ketding? Yo'q, ya'ni qishlog'imiz mol mulkiga qo'shamiz. Ya'ni qishloq nima edi? Xazinasiga qo'shamiz. Qishlog'imiz boy edi. Ha, to'g'ri. Tezroq olib chiq. Mana janob mer hozir olib chiqayapman. Unda g'alati blok bor ekan lekin. Mayli, bu yerga bitta yel blokni qo'yib yuboramiz. Bu yerga buni qo'yib yuboramiz. Bitta joy ochiq qoldi-yu janob mer. Mayli, ochiq qolsa keyin to'ldirib yuboraman. Bo'pti. Qarang, mana shuncha boyliklar, yo bularni